Sening erkak, 200. Jo'rajonim, Ha? mana bu sendan olgan qarzim, mana senga. Bir oyga bo'lading, bir haftaga beribsan-ku. Chunki men erkakman. Come on, baby, just party with me. Jo'rajon xola nima qilganini eshitdingmi? Dam. Men birovning orqasidan gapirmayman ham, birovning orqasidan gapirishlariga yo'l ham qo'ymayman, chunki men erkakman. Come on, baby, just party with me. Jonim ponim qilib menga paxta qo'yma. Men baribir bir haftaga jo'ralarim bilan to'qqa ketaman, u qizlar ham biladi jo'ralarim sandan ustun, chunki men erkakman. Come on, baby, just party with me. San ham PSJga yoshligingdan balet qilganmisan? Ey shavalak, man Barsaga Messi uchun emas, Barsa bo'lgani uchun balet qilaman. Chunki men erkakman. Come on, baby, just party with me. Barsa. هوا هوا یه هوا یارم بیاید هوا هوا. Aka, kecha oldingi gaplashgan qizim menga rashk qilsin deb turib Telegramdan yangi yigiti bilan tanishganu, o'sha bilan tushgan rasmini tashlab yuboribdi menga rashk qilsin deb. Bilasizmi keyin nima qildim? Nima qilding? Dadasiga tashlab qo'ydim, dadasiga rashk qilsin deb. Hali qo'shib borib, jami ozonlaring Yetmezmi diye Ömrüm oval zayi Ketmezmi diye. Gul bah bah. Bah bah. Bah bah. Yo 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 yo. Qaytar, qaytar, qaytar. Voy бля. Bir palakat bola chiqdi insonga. Voshim bir qadaming umuman yo'qman.